Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mening ismim Xolbek Gaypovich. Bugun men sizlarga ish kasalliklarida ko'p hollarda uchraydigan pulpit haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Pulpit pulpa to'qimasining yog'lanishi, ya'ni tish yumshoq to'qimasining yog'lanishi pulpit deb aytiladi. Bu kasallik bo'yicha ko'pchiligimiz boshimizdan o'tkazgan bo'lishimiz kerak. Bu kasallikning paydo bo'lishi chuqur karislarda travmatik sinishlardan keyin pulpa to'qimasining yallig'lanishida kelib chiqadi. Ko'pincha uning paydo bo'lishi sababi davolanmagan karisdir. Karis kavak kattalashib, pulpa to'qimasiga yetadi va uni zararlaydi. Buning oldini olishning eng yaxshi usuli bu karisni erta davolashdir. Pulpitning belgilari qanday bo'ladi? Pulpitda issiq sovuqqa tezgilligi oshadi, kechasi og'riq bo'ladi. Yotganda kuchayadi, pulsatsiyalovchi og'riq bo'ladi. Pulpitni kurs davomiyligiga qarab o'tkir va surunkaliga ajratishimiz mumkin. O'tkirda qisman va umumiy pulpitlar bo'ladi. Surunkalida fibrozni, gangrenozni va gipertrofikli pulpitlarga ajratishimiz mumkin. Pulpa tish kanalida joylashgan bo'lib, asab tomirlari va biriktiruvchi to'qimalar hujayralarini o'z ichiga oladi va tishning qattiq to'qimalarini ichkaridan oziqlantiradi. Ya'ni emal dentin faqat pulpa orqali oziqlanadi. Pulpitga olib keladigan 3 omillarni sanab o'tishimiz kerak. Fizikiy faktorlar, kimyoviy faktorlar va biologik faktorlarga kiradi. Fizikiy faktorlarga pulpaning qizib ketishi, ya'ni o'sha karies kavagiga ishlov berayotgan paytimizda qizib ketadi. O'sha uchun pulpa to'qimasi zararlanadi. Karis bo'shagini tayyorlash paytida pulpa kamerasiga noxosdan tushib ketishan pulpitni chaqiradi. Davolash. Hozirgi kunda pulpa to'qimasini olmasdan turib ham davolasa bo'ladi. Albatta, boshlang'ich stadiyalarga qarab homilador ayollarda buni ham davolasa bo'ladi. Buni iloji boricha ginekolog bilan maslahatlashgan holatda adrenalinsiz og'riqsizlantirib bemalol davolasa bo'ladi. Homilador ayol aynan pulpit kasalligi bilan og'rib yurgandan ertaroq davolangani ma'qul. Shuni maslahat berardimki, yosh oilalar, kelinlarimiz homilador bo'lishdan oldin bir stomatologga borib, tishlarini yaxshilab davolatsa, nur ustiga ala nur bo'ladi. Sababi ona sog'lom bo'lsa, bola ham sog'lom tug'iladi inshaalloh. O'sha uchun tishlarni yaxshilab davolatib, stomatolog ko'rigidan o'tgandan keyin bu albatta o'zi uchun ham, bolasi uchun ham yaxshi bo'ladi. Savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga izoh qoldirib savol yo'llashingiz mumkin. Qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.